А, зато понятно. Akalar, nima sog' bo'lasizlar. Hozir nima, qayerga borasiz endi? Aka, mana shu past tarafda ekan. Past tarafda ekan. O'zi Beringiz dami yaxshimi chiqimi? Aka, studentchilik og'ir vaziyat, bu narsani juda tushunaman. Inshaalloh kelajakda yaxshi insonlardan bo'ling. Nechinchi kurs bo'ldingiz hozir? 3. Uchinchi kursmi? Necha pul topyapsiz bir kunda? Kecha 40 000. Kecha 40 000, to'xtang. Yaxshi, yo'q, bitta yaxshilik qilib to'xtang. Eslab yurasiz. Mana 1,5 million pul berdi inshaalloh. Yo'q aka, shart. Oling, oling, oling. Shart nima, bunga yetarli. Oling, bu Alloh behikmat berdi hech narsa. Aka, bir narsa kerak bo'lganligi uchun Alloh yetkazdi. Yaxshi bo'ling, doim. Bunaqa mashina yurgizib yuravermang hali. Yo'lda ehtiyot bo'ling. Xo'p, mayli, yaxshi yetib oling, sog' bo'ling.